100% gazı tushadi. Xohlasa o'zimizning gaz servis xizmatimizdan bor. 1 yilgacha garantiya berishadi. Bemalol pulda yomg'irli ochib bo'ladi. Xushxabarlar bo'ladi. Bemalol zadniga yurayotganda orqani salondan ko'rib tursangiz bo'ladi. Razdushni sizeni, razdushkali. O'zi kabinani o'zi ham padushkali. Shunday. Agar sherigingiz bo'lsa, bemalol 2 kishidan osa bo'ladi. Boshlang'ich qancha nech foiz bilan osa bo'ladi? Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugungi navbatdagi obzorimizda Fab brendiga tegishli JK6 shassisiga o'rnatilgan 18 tonnali furgonimiz haqida bo'ladi. Bu furgonimizning shtorkali varianti, tepasi ochilib yopiladi. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, videoni boshidan aytib o'taman. Buni misol uchun qaysi tur mashinani yaxshilash, qaysi tur mashinani yomonlash maqsadida olmayapmiz. Bilaman, hozir kommentariyada Isuzu ga yetmaydi deb Isuzu ni maqtab yozasizlar. Isuzu zo'r gap bo'lishi mumkin emas, lekin buni ham o'sha Isuzu chakmanlarga alternativa sifatida misol uchun buni ham taklif qilamiz. Buni ham olsanglar bo'ladi. Buni hozir endi obzor qilishda bizaga Rajab aka yaqindan yordam beradilar. Azizlar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, China Motors kanali a'zolari va do'stlari. Bugun qo'llangancha 7.5 metrli Fab shtorkamizni obzor qilib beramiz. Birinchi navbatda aziz aka, buni yuragi bo'lgan motordan boshlaymiz. Albatta, hammaga qiziq, baribir. Xo'p, buni motori adashmasam, Yuchay motor, Fab brendini o'ziga tegishli bo'lgan motor. Aziz aka, bir xil aytadi, Fab gradatsiya tushmaydi, motori eriydi deydi. Bunday emas aka, 100% gaz tushadi. Xohlasa o'zimizning gaz servis xizmatimizdan bor, 1 yilgacha garantiya berishadi. Bu hozir o'sha Yuchay motor Euro 5. Euro 5. Hamma standartlarga to'g'ri keladi. 260. 260 o'kchiga. Ot kuchiga ega. Shunday. Xo'p, boya aytib o'tgan masalangiz, gazda erib ketadi, boshqa qiladi deyshadi. To'g'ri, u hammada ham bo'lishi mumkin. Nafaqat Favda, boshqa mashinalarda ham bo'lishi mumkin. U albatta shoferni o'ziga bog'liq. Shoferga ham, keyin gaz o'rnatadigan ustaga ham bog'liq. Albatta, gaz o'rnatadigan ustaga ham, misol uchun hamma zapchaslari o'zi original qo'yiladigan bo'lsa va undan tashqari misol uchun o'zini gruzopodyomnosti bor belgilangan, o'shandan to'g'ri, bizada o'zbekchilik misol uchun bu hozir 18 tonna deganimiz bilan 14 tonna deb yozib beradi. Dokumentda 14 tonna bo'ladi. Biz emas, GAI yozib beradi. GAI xodimlari 14 tonna deb texpasport yozib beradi. Lekin o'zini texnik parametri bo'yicha, kitobi bo'yicha, zavoddan berilganimi bo'yicha 18 tonna, lekin 18-20 tonna bemalol yukni ortadan. Buni O'zbekiston sharoitida baribir 18 tonna deganimiz bilan 18 tonna ortishmaydi. 20-25 qilib yuborishadi. Shunday. Mayli, gap bo'lishi mumkin emas. 20 tonnada ham yuradi. Faqat undan oshig'iga baribir u gaz bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, qiynaladi baribir. Tembuli uni bizda ko'pchilik podiumga chiqaman desa, unda tembuli 2 barobar qiynaladi u texnika. Xuddi buni o'zingizdan misol qilsak ham bo'ladi. Oddiy o'zimiz ham 50-60 kilolik qopni misol uchun bemalol ko'taradigan bo'lsak, shu uyog'iga 100 kilo, 150-200 kilo qopni ko'tara olmaymiz. Og'irlik qiladi. Biz ham misol uchun belimiz chiqib ketadimi, boshqa bo'ladimi? Tembuli uni podiumga orqalab ko'tarib olib chiqsak, vabshe dabdalamiz chiqib qoladi bizani ham. Bu ham xuddi shunaqa. Texnika temir, lekin temirni ham ko'tarish imkoniyati bo'ladi baribir. Shunday. Xo'p, endi Rajab aka, buni bort qismiga, orqa qismiga keladigan bo'lsak, bularni ham birma-bir gapirib o'ting. Xo'p, bort qismi aka, bular 7.5 metrli bo'ladi. Aha. Buni 9 metrligi ham bor-a? Yo'q, buni 8-6 metrligi bor. 8-6 bo'ladi. Faflarda 7.5 va 8-6 bo'ladi. Aha. Shunday bo'ladi. Xo'p, endi bo'lsa 240 bo'ladi aka. 240 bo'ladi. Xo'p, o'zi xohlasangizlar buni o'z qavqasini hisobat aytamiz. Nechi kubga bo'ladi? Qavqasini ham mayli bitta o'lchab ko'raylik, mana hozir metringiz bor. Qovurg'asiniki mana 30 santimetr aziz aka. 30. Demak, orasidagi qovurg'alari 30 santimetrdan tashalgan. Shunday. Bu endi qorni chiqib qolishini oldini oladi. Qanchalik qovurg'asi qisqaroq bo'lsa, ma'lum bir qismgacha oldini oladi. Ha. Bu ham boya aytib o'tganimizdek, peregruzga bog'liq bu narsa. Yukka ham bog'liq. Yukka ham bog'liq, to'g'ri. Xo'p. Pastki qismidagi esini ham. Xo'p. Pastki qismini qilamiz. Pastki qismida ham mana o'rnatilgan. Ichkaridan hisoblaymiz. 28 santimetr bo'lyapti aziz aka. 28. Mayli, buni ham 30 deylik. 30 hisoblaymiz buni ham. 30 deylik. Hammalari qiyshayib, nima qilib ketmaydi. Xo'p.
aytib o'tganimizdek, tepasi bu shtorkali varianti, shtorka ochilib yopiladi. Tepadan bemalol anu kran yoki manipulyatorda nimadir yuklasa bo'ladi bunga. Shtorkani aka to'g'ri aytdingiz, shtorkani xohlasalar tashqaridan, buyoqdan maqsala bo'ladi. Mana o'zini boshqaruv bloki bor ekan-da. Boshqasi bo'ladi va ichkarida o'zining pulti bor ekan, adilmi? Ham tashqaridan ham ichkaridan pultdan ham boshqasi bo'ladi. Salqinga o'tib olib, bemalol pultda yomg'irli ochilib yotsa ham bo'ladi. Boshqasi bo'ladi. Xo'p, azizlar aka, ana endi yoqilib vaqt kelamiz. Buni baka aka 300 litr bo'ladi. 300 litr o'zi dizel. Salatkada harakatlanadi. 300 litrda 7,5 metrlisi aka 22 ta 24 taraf soqiladi. 22 24 taraf soqiladi. Avvalambor yana bu yutgan bog'liq. Tonasini ham bog'liq. Keyin yakisalar ramalarini qarasa bo'ladi aka. Ramalar ham zaklovka olingan. Bir video ko'rsatsalar bo'ladi va rezina qilingan aka. Rama bilan nimani orasida, kuzov orasida rezinka qo'yilgan. Rezinka qo'yilgan. Resorlari ham ancha baquvvat nechta. Resorlari 25 ta, 5 tonna samas bilan resor qo'yilgan. 160lik bular resor. O'lcham 160. Xo'p, balonlari ham ko'rinib turibdi. 12R, 22,5 yumshoq balon ekan. Shunday. 2 mosli qo'sh balon. Orqasida mana Zapaska zapasda bitta balon bo'ladi gazon. Zapaska ham bir xil, o'ziniki bilan. O'ziniki bilan bir xil aka. Keyin orqasida qarasangiz aka, nima furgonning o'zi yumshoqroq bo'lishi uchun u yerda padushka qo'yilgan o'liq. Ha, mana bu yerga padushkalar qo'yilgan, ikkita padushka qo'yilgan. Mashinada yana ancha yumshoq yuradi. Ancha yumshoq bo'lishi uchun yuk bilan. Xo'p, ana endi ichki bort qismini ichki tarafiga keladigan bo'lsak, furgonlarning aka hammasida apshka bo'ladi, shtorka bo'ladimi, xo'p furgon bo'ladimi, hammasi apshka qilingan. Bularda boshqa furgonlarga nisbatan men e'tibor bergan narsam, boshqa videolarda ham oldin ham aytib o'tganman, apshivkasi ancha yaxshi. Ha, shunday. Ovoz chiqmaydi, ichi pustoy emas. Ichi pustoy emas. Shakmanlarda oldin apshivka qilinmagan holatda kelardi, keyin apshivka qilinib keldi, unda ham prosta ustini bitta list bilan yopib qo'yishgan, ichi pustoy baribir. Oladigan odam ichini ochib turib, ichini to'ldiradi yana. Bunda unaqa qilish shart emas. To'ldirish shart emas, aytganingizda bemalol mashina olib ishlatib tursalar bo'ladi. Xo'p, endi Rajab aka, buni ichki o'lchamlariga keladigan bo'lsak, 240 ga 7,5 dedingiz. Balandligi qancha? 250. Xo'p, 250 240 va 7,5 ko'paytirsak 45 kubi chiqadi. Mana roq-roqsa 45 kubi. Bemalol 45 kubi yukni yuklasanglar bo'ladi o'rtoqlar. Xo'p, ana endi mana orqasida zadniy kameralari ham bor ekan. Orqasida zadniy kamera bor. Bemalol zadniyga yurayotganda orqani salondan ko'rib tursanglar bo'ladi. Hozir salon qismini ham bitta ko'rib o'tamiz. Salonni ham bitta ko'raylik, keyin bitta test drive qilib uni haydab ham ko'ramiz. Xudo xolasa. To'g'ri, mana endi ushbu furgonimizni saloniga ham o'tirib oldik. Salon qismini ham ko'rsanglar bo'ladi. Menga boshqa katta yuk mashinalariga qaraganda именно mana shu FAV saloni yoqadi, chunki bilaman, hozir FAV yoqtirmasligingiz mumkin. Kommentariyalarda misol uchun yo'llarda qolib ketyapti, u bu deb yozishingiz mumkin. U narsa boy aytib o'tganimizdek, shoferni o'ziga bog'liq, lekin FAV menga yoqadigan tarafi salon qismi, komfort. Kabina qismi, komforti boshqalarnikiga nisbatan ancha zo'r. Ancha zo'r aka. Shoferga qulay qilib ishlangan. Demak, bo'lar aziz aka, buni shofer akalar o'tirgandan bilsalar bo'ladi. Sizlar aka, odamni vesiga qarab moslasalar aka. Bu vazdushni. Vazdushni sidenye, padushkali. O'zi kabinani o'zi ham padushkali. Shunday. Kabinani o'zi ham padushkali. Xo'p, rullardan boshlaydigan bo'lsak, mana. Rullar mumkin rul. Bu yerda pasportlar qilib boshqasalar bo'ladi. Buni Android monitor. Uzun akalarimizdek zadni olgan paytimizda orqa kamera ko'rsatadi. Orqani. Xo'p, skorusimiz 8 talik, 4 ta pavishni, 4 ta panejini. Mexanika. Mexanika bo'ladi. Bu skorusimiz. Endi mana ruchkamiz. Ruchkamiz to'g'rimizmi? Xo'p, bundan tashqari bu yerda mana podstakanchiklar bor ekan. Mana bu yerda ham katta anaqa bor ekan. Termizlar nima qo'ysalar bo'ladi. Ovqatlanimi nimadir ko'proq termizdagi narsalarni qo'yib qo'ysa bo'lar ekan. Konditsioner, sovutish isitish tizimi. Signali sharchda va trassada ikki xil signal bo'ladi. Xo'p, onalari elektron ko'tariladi. Sintezam hammasi ideal holatda, komfort. Shofer uchun menimcha FAV nerkamitasi ancha yaxshiroq. Bu yerda prikvitlar bor ekan.
panellar kojadan. Salon asfishini tepani chiroqniki, undan tashqari mana bu yoqda polkalar bor. Ko'rsatib bo'ladi, bilaman. Bu yoqda va tepada. Tepada ham mana shkaflar bor ekan. Uchta shkaf bor ekan tepada ham. Bemalol uzoq yo'lga yuradigan bo'lsangiz, xohlaganingizcha narsa qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Undan tashqari bu texnikamizni ko'rib turibsizlar. Ikki spanlili, pastda ham yotog'i bor, tepada ham yotog'i bor. Agar sherigingiz bo'lsa, bemalol ikki kishi dam olsa bo'ladi. Agar bir o'zingiz bo'ladigan bo'lsangiz, bu yo tepiga ham narsalarni qo'yib qo'ysa bo'ladi. Kiyimlar bo'ladimi, sumkalar bo'ladimi? Xo'p, va spalnida o'tirgan paytda mazdaka bitta narsa atuvchi kerak, bu yoqdan chiqasalar bo'ladi. Eshlarni yopish, ochish, yuzni tiqadigan joyi, keyin fanallarni yoqish ham hammasi shu yerdan boshqasalar bo'ladi. Bu qaray, mana yana bitta boy aytib o'tgandek, shoferga qulaylik tarafi, misol uchun yo'lni chetiga to'xtab, dam olmoqchisiz, uxlamoqchisiz. Yozgi kunida emas-ku endi, agar qish kunida bo'ladigan bo'lsa, yokida sal salqinroq havo bo'ladigan bo'lsa, oynalarni yopishni esingizdan chiqarib qo'ydinglar. Turib, misol uchun shofyor tarafdan yopib o'tirmaysizlar. Mana masjidning o'zida mana ikkita tarafiga ham oynani ochib yopishki bor knopkasi. Xo'p, bu yo taraf salonni yoqishga chiroqlarini, undan tashqari zaryadka uchun mana USB bor. Bor. Alohida. Undan tashqari mana bu yo tarafda ham, orqa tarafda ham kichkina fortichkasi bor, ochib qo'yib bemalol skvaznak qilib havo aylantirib o'tirsangiz bo'ladi. Bu yo yon tomonda ham mana cho'nchaklari bor, bu yoqqa ham dokument solib qo'ysangiz bo'ladi. Undan tashqari ko'rib turibsizlar mana 3ta sideniyali shofyor bilan birga. Shofyor va undan tashqari 2ta odam yo'lovchi ketsa bo'ladi va buni yopib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana. Agar 2ta odam bo'ladigan bo'lsa, keng joy bo'yapti. Bu yoqqa mana 2ta patstakanchik bor. Undan tashqari mana dokumentlar uchun joy. Dokumentlar bo'ladimi yoki boshqa anu yo'lda nimadir yeb ketsangiz bo'ladi. Anu pista bo'ladimi, chipsmi nimadirlar qo'yib ketib bemalol harakatlansangiz bo'ladi. Undan tashqari mana yana joyiga qaytarib ham qo'yaverasizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, mana hozir test drive ham ko'ryapmiz. Haydab mashinani yurishi ancha yaxshi. Yurishlari yengil, rullari ham. Bemalol haydasangiz bo'ladi. Shoferlar uchun anchagina qulayliklari, komfortlari bor. O'rtalaboy aytib o'tganimdek, mana mashinani yurishi ancha yumshoq, rullari ham yumshoq. Shoferlar uchun qulayliklari bor, bemalol komfort desa ham bo'ladi, komfortda haydasangiz ham bo'ladi. Endi to'g'ri kommentariyada yozishingiz mumkin, bunga yuk ortgan yoki podyomga chiqqan deyishingiz mumkin. Bu hozir men buni o'zimizda skladda haydab ko'ryapman. Skladimizda joy bo'lgani uchun katta yo'lda haydashga bunga menga ruxsat yo'q va baribir yangi mashina bo'lgani uchun bunga yuk ortish imkoniyati yo'q. Lekin agar kimda-kim fav haydaydiganlar bo'lsa, fav haydaydiganlar ko'rayotgan bo'lsa, bemalol o'zingizlarni, fikrlaringizni e'tirozingiz bo'lsa, balki e'tirozingizni ham bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Agar kimgadir kerak bo'lsa shu texnika, kimdir olmoqchi bo'lib ikkilanib yurgan bo'lsa, sizlarni fikringizlar orqali ham o'zlariga xulosa qilishligi mumkin. O'rtoqlar, mana ko'rdinglar, qo'ldan kelgancha imkon boricha obzor qilib berishga harakat qildik. Kamchiliklari bo'lgan bo'lishi mumkin. Bir uzr. Kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Agar sizlarni yana qanaqadir ma'lumotlar qiziqtiradigan bo'lsa, texnikiy parametrlari bo'yichami, to'lov usullari bo'yichami, pastda nomerlar qoldirganmiz. China Motors kompaniyasining aloqa markazining raqamlari 71-244-77 va undan tashqari Afisaniyada Rajab akaning o'zlarining ham nomerlarini qoldiramiz. Bemalol to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Rajab aka, buni to'lov usullari haqida ham qisqacha gapirib o'ting. Xo'p, to'lov usullari bo'lsa, aziz aka, kredit va lizing masalalari bo'yicha xudo xolasa qo'ldan kelgancha ma'lumot beramiz. Pastda yaqinlar aloqaga chiqsalar, qo'ldan kelgancha ma'lumot beramiz. Narxlari va to'lov usullari qanday olishlari mumkin. O'zingiz demak to'liq informatsiyani berasiz. Qo'ldan kelgancha informatsiya beramiz. Kredit lizing ham bor-a? Shunday. Xo'p, yana bitta oxirgi ma'lumot. Bularni o'sha kredit lizing olganda boshlang'ich qancha, necha foiz bilan olsa bo'ladi? Xo'p, lizing tariqasi olsalar, 30% bo'ladi. Aha. Boshqa 30% bo'ladi. Avtokredit bo'lsa,
اونی هم 30 فویز بار و 36 فویز بار اونه دمی اوزن مدت لاری قرب اوزن مدت لاری قنچه طولو خلیشگی قرب قنچه مدت که آلشگی قرب او مثال چون باب خواست گرافیک لارنی هم سورشی لممکن بونه که معلومات لانه اینده ازگین قزو جایی هم خلیشگیری اینفرمت سلانه پستیگه رقم لگه خون قراق سیله رجب اکن اوز لاری طولو معلومات برلده رحمت رجب اکن سابلیلی شرشمیلی.